Ana, chiqdik. Yuringlar. Bu yoqqami? Lekin Bu yoqqa. O't, o't, o'rtoq. Qara, qoqilib tushma yana. Aha. Yur. Yotishini qara. Bechora o'rtog'im. Tirikmikan? Tirik bo'lsa kerak. O'rtoqlarim, meni sanoqli kunlarim qoldi. Sizlarni chaqirganimdan maqsad bu joylarda qolib ketmay. Iltimos, meni olib chiqib ketinglar. Hayotimni so'nggi onlarini sizlar bilan o'tkazmoqchiman. Xuddi haligi bolaligimizda o'tkazganimizdek. Bu meni so'nggi tilagim. Yo'q demanglar. Olib chiqib ketinglar meni. Olib chiqib ketinglar, iltimos. Kelinglar. Qani, olib chiq sekin. Давай, давай. Ketdik, ketdik. Orqaga qara, hech kim yo'qmi? Yo'q, hech kim yo'q. Xavotir olma. Ketdik. Olib chiqib ketamiz sani. Shunday. Kechagi sovg'am yoqdimi? Shunaqami? Yo'q, e? Yoqishini bilardim. Bu yoqqa, bu yoqqa. Tezroq. Ey, arzimaydi. Hozir, to'xtab tur. Ha, 95 aloqada. Nima? To'xtalaring. Sekinroq ketdik. Ehtiyot bo'ling. Eshikni och. Riqsib o'tira qol. Sekinroq. Botir, tez, tez harakat qil. Qorovul chiqib kelyapti. Bo'la qol, bo'la qol. Qani? O'ynayotganim yo'q-ku hozir. Ha? Ana, keldi, aytdim-ku. Qaragin, nima qilamiz? Mayli. Tez och eshikni. Voy, hozir. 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 Bo'la siganda, og'ayni. Bo'la qol, bo'la qol. Oppa. Og'ayni, hayda. Ular qochib ketishdi. Zo'r bo'ldi. Eson omon qutuldik. Yaxshimisan, Riqsi? Zo'r qochib oldik a. Xuddani Ergashakani bog'idan qochgandek qochdik o'zi ham. Men qara, Riqsi, qayerga boramiz? Nimani istayapti ko'ngling? Nega jimsan, og'ayni? Snayperlar. Bu adyolda men qayerga boraman hozir? U bu butikka borib kiyintirlaring. E, butikda tuzukroq kiyim yo'q. Chorsuga boramiz. To'g'rimi, bola? Ketdingmi? To'g'ri. Chorsuga. To'ppa to'g'ri, zo'r g'oya. Yoshlikdan o'zi bozorda Bo'pti, farqi yo'q. kiyim. Faqat u bu narsa qo'yib qo'y, bir ashula pashula eshitib ketaylik. Mayli, mayli. Hozir mana. Voy. Bo'pti, bo'pti, hozir mana. Voy, manda emas, ayib, hozir mana. Mana. Bo'pti, o'zim qo'yaman mana. O, Ketdik. ketdik. Mayli, ketdik. Ko'zingga qaramaysanmi? Voy, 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 ko'tarilaring mazasi yo'q-ku. Hoppala. Ey, qo'lida olmalaring. Olmalaring. Yoppa. Ana endi eshik mingda, turlaring. Sekinroq, voy, sekinroq, ehtiyot bo'llaring, kasalmalar bilasanlar. Sekinroq sakra. Omon qochdik. Odam emas ekansan, qoching. Nimaga qochasanlar, kasal-ku bu. Voy, voy, voy. Voh. Rixsi, Voy. nima bo'ldi? Yaxshimisan? Emasam bo'lmayaptiman. Nima bo'ldi? Rixsi. Rixsi, Hey. bizni qo'rqitma. Ha, Rixsi, nima bo'ldi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Yaxshimisan? O'zing kel. 103 ga qilaymi? Ha, qil. Bo'ldi, bo'ldi. Kerak emas, kerak emas. Yaxshiman, yaxshiman. Hozir o'tib ketadi. Hozir, hozir. Yaxshimisan, Rixsi? Faqat bitta tilagim bor. Oxirgi tilagim Toshkentni monami tepadan ko'rishida. Shahrimizni qara. Boshqacha. U yerda qancha xotiralarimiz bor edi. Men ham biroz yolg'iz qoldirsanglar. Esinglardami? 7-sinfda dadam mashinalarni urib olgan. Ha, o'shanda Rixsi men qilganman deb seni kaltakdan asrab qolgan. Shunaqa. Menga esa har doim ovqat olib berardi. Lekin boshqalarga bildirmasdi. Iya. Ha, nima? To'g'risi-da. Nahotki shundoq do'stimiz bizni tark etsa? Ishongim kelmayapti. Tuppa-tuzuk yurgan bola. Birdaniga Onasiga ham qiyin bo'ladigan bo'ldi-da. Bo'ldi qillaring. Men boshqa chidolmayman. O'rtoqlarim, sizlarga bitta gap aytishim kerak. Rahmat sizlarga ham. Senga rahmat. Bolalik paytlarimizga qaytdik. Qachondan beri ko'rishmasdik. Mana hammamizni yig'ding. Yig'ishga yig'ding-ku, lekin o'zing. Qachondir seni xafa qilgan bo'lsak, bizdan rozi bo'l o'rtoq. Ha, rozi bo'l o'rtoq. Mendan ham rozi bo'l. Men sizlardan rozi bo'la olmayman. Nimagaligini aytaymi? Sizlar bilan bolaligimdan birga katta bo'ldim. Bir maktab, bir bog'cha. Birga darsdan qochishlar, ishkallar. Bir-birimiz uyimizda yotib qolishlarimiz. To'ylarimizda xizmat qilganlarimiz. Hammasi men uchun juda ham qadrli. Men o'sha kunlarni, sizlarni rosa sog'inganman. Iltimos, ko'rishaylik guruhga qanchadan beri yozaman. Lekin sizlarning vaqtinglar yo'q. Dunyodagi eng band odamsizlar. Yana guruh nomi Qiyomatli do'stlar. O'laymi, qolaymi? Xullas, gap ko'rishib osh yeyishda emas. Bir-birimizni holimizdan xabardor bo'lish, og'irimizni yengil qilishda-ku. Ko'rishmaganimizga ham yaqinda 1 yil bo'ladi. Lekin bugun meni holatimni bilib yetib keldinglar. Nimaga endi insonni borligida uni qadriga yetmaymiz? Hol ahvol so'ramaymiz. O'lgandan keyin esa yig'laymiz. Nahotki ko'rishib turish uchun odam ular holga kelishi kerak. Rishtalarni saqlashni, holidan baxabar bo'lishni nahot boshqa yo'li bo'lmasa. Men soppa-sog'man. Hammasini sizlarni yig'ish uchun uyushtirdim. Xafa qilib qo'ygan bo'lsam uzr. Qiyomatli do'stlar. Sen bizani aldadingmi? Ha, Aldadingmi? Ey, eshak, o'takamiz yording-ku. Hay, bo'lmasam kelmasdilaring-ku. Men seni hozir mana shu yerda otib yuboraman. To'xta, to'xta. Hazillashdim shuncha. Usha uni. Usha uni, ana. Bossan. Qiyna uni, qiyna.